Cuma günü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat açtık. En katta manfaatı özümüzge kaytadı. Qaylar kim menge bir madde salavat açsa Allah Teala onge 10 madde salavat açtadı deyipti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah'tan salavat soruştuk, rahmet soruştuk. Haligi insan Allah Teala haligi insan özüge 10 madde salavat açtadı deyipti. Demek kim fayda görüyordu deyipti? Biz özümüz. Şunun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özlerine salavat açtığı cüddeyem köp targıp kıyarlar. O kişiye salavat açtığı, bazı dualar o kişiye salavat açtığı bağlanıp kaladı. İnsan dua kısayı, dua kısayı, salavat etmeyi diyorsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bazen insanlık iken duası götürülmeye kaladı. Şunun için Allah Teala'nın isimlerini aitip, Allah Teala'nın maktab insan soruyordu. Şu bilen bir gelikte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem salavat açtığı bilen duasını tüketirdi. Bu icabet polisiye yakın oladı. Demek Allah Teala bunu istedi. Şunun için insan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e daim salavat açtık görgeniz. Tilini hayırı deyip koyamız ki. Yani insan cuma gününden taşkar yemeyse böyle orası. Cuma günü hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat açtık peyde köprak açtık gerek burası. Adam özü sanap görsün. Ne çimette cuma günü salavat açtık. Yani tilini hayırı oturup alıp 10 minutta nimette açtık mümkün. Ha, lakin baş kişilerini taşamazsan elbette yani. Bir gel gittikten peyde salavat açtık. O şey İnsan için cüdeyen kette faydası bularken. Yani başka bir hadislerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dediler ki kim cuma günü yuvunadigan bo'lsa, yaxshi kiyimlerini kiyadigan bo'lsa, eğer xushbo'yligi atri bo'ladigan bo'lsa, ondan surtadigan bo'lsa, keyin cuma günüge keladigan bo'lsa. Yani bu yerda musulmonlar bir-biridan jirkanmasligini iroda qilinyapti. Yani sizdan noxush hid kelmaslik kerak. Saqlanishingiz kerak. Müslümanlar bilen bir cahide toplanışıyla bir anda bir Müslüman adamge azar vermesi gerek. Şu bilen bir gelikte insan fariştelerge hem azar vermesi gerek. Farişteler adette insanlar azarlanadigan nesleden azarlanadigan. Şunun için şisnuk yani sarımsak biyaz başka nesana terik halette yil miydi? Mescid ilikken peyitti aynısı. Çünkü bitti adamlar azar topadı mı? Farişteler hem azar topadı. Farişteleri azar topuştuk insanga zarar kıladı. Bana bir hadislerde geledi, insan namazga kirib kelarken, mescidge namaz için geledigen bulsa, ibadet için geledigen bulsa, farişteler kütüb aladılıydı. Farişteler onu dualarla kütüb aladı. İnsan namazda kütüb oturarken, 5 minut, 10 minut aldın geledi mi? Yok ki bir namazdan ikinci namaz geçip kütüb oturadı mı? Namazdan keyinki zikirlerini kılıp oturadı mı? İnsan madami ki öşe namazını kütüb oturgen bulsa, namaz, cey namazını üstü oturadigen bulsa, o namazda deyip etibar kılınadı deydi. Farişteler ise onge taharatı ketkizmeyi diyen bulsa, o şu cahide salavat ayıp durur. Hakkı Allah Teala'dan dua kıp durur. Farişteler acib bir mahlukatlar. Bunlar bizge görünmeyen dostlarımız, cüdeyem yakın dostlarımız. Bizni menfaatimizin öyle diyen. Biz üçün Allah Teala'dan daim istiğfar ayıp, mağfiret sorup durur diyen kimselerdir. Yani Allah Teala Gafir Suresi de hem ayıp ötedi. Farişteler hakkında ayet ötken peyette arşını götürüp durgen farişteler. Bunlar müminlerin hakkı Allah Teala'dan mağfiret sorup durur. Yani farişteler bilesler Allah Teala'ya yakın bugün bendeler. Bunlar o şey parverdigar alem bu mümin bendelerdi günahlarını özün mağfiret kıyandip bizge bütün şu müminlerge Allah Teala'dan mağfiret sorup durur. Aytib o'tdik. Demak, chiroyli kiyimlarni kiysa, jumaga kelayotgan paytda xushbo'ydan tegadigan bo'lsa, jumaga kelsa, odamlarni bo'yinlarini xatlab o'tmaydigan bo'lsa. Bo'yinlarini xatlab o'tish degani, orqada kelgan odam odamlarga azor berib, oralaridan o'tadigan bo'lsa. Agar shu ishni qilmaydigan bo'lsa deb aytilyapti. O'zi aslida jumaga kelgan odam oldiroqni to'ldirish kerak o'zi. Chunki qancha oldinga yuradigan bo'lsa, shuncha fazilati ko'p o'qiladigan namozni ham. Lekin kelayotgan paytda odamlarda oxlab o'tib. Ha, ya'ni yelkasidan oxlab o'tib ketiladi-ku. O'shanday bo'lgan holatda yurmaydigan bo'lsa, keyin Alloh taolo yozgancha namoz o'qisa, yozgancha namoz o'qisa degani jumaga kelgan odam bazı sahabeler 10 rekat, 8 rekat diyor ki Allah takdir kıyınca okuş, namaz okuşardı kerim deydi.
Jumadan oldingi bu nafl ibodatlar. Shu 2 rakat o'qiydimi inson, 4 rakat o'qiydimi, ozroqmi, ko'proqmi, qodir qilganicha, toqati yetgancha, imkoniyati yoki xohishi bo'lganicha inson namoz o'qib turib bir joyda o'tiradi. Keyin imom chiqib xutbaga chiqadigan bo'lsa, imomga diqqat bilan quloq solsa, telefon o'ynamasa yoki boshqalarga gapirmasa, gaplashmasa, namozdan to imom bo'shagunigacha, namoz o'qib bo'lgunigacha o'sha jim turib imomga quloq solib turadigan bo'lsa, bu odamga o'sha juma bilan undan oldingi bo'lgan jumani o'rtasidagi bo'lgan ishlarga kafforat bo'ladi deb aytib o'tilyapti. Demak, o'sha bir haftalik bo'lgan gunohlarga kafforat bo'lishligini aytib o'tilyapti. Jumaga erta kelishlik borasida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan bir hadis keladiki, Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan ekan. Bu Imom Buxoriy bilan Imom Muslim rivoyat qilgan ekanlari ham, agar juma kuni bo'ladigan bo'lsa, masjid eshiklaridan har bir eshikda, odamlar kiradigan har bir eshikda, bitta eshik bo'lsa bitta, 10 eshik bo'lsa 10 eshikda, farishtalar kelganlarni birma-bir yozishaveradi dedi. Kim kelgan bo'lsa falon paytda keldi deb har bitta kelgan odamni yozib turishadi dedi. Imom kelib o'tiradigan bo'lsa, xutbaga kelib o'tiradigan bo'lsa, ya'ni xutbaga chiqadigan bo'lsa, ular o'sha yozayotgan ro'yxat daftarlarini yopishadi-da, ular ham xutbani tinglagani kelib o'tirishadi dedi. Farishtalarning o'zi ham. Endi erta kelgan odam, namozga ertaroq kelgan odam, ya'ni ertalabdan choy ichgandan keyin betga kelib o'tiradigan odam go'yongi tuya so'ygan odamni ajrida qajr oladi dedi. Tuya so'yib sadaqa qilgan odamni ajrida qajr oladi. Undan keyingisi, undan keyinroq keladigan bo'lsa, ya'ni yana jumaga sal yaqinroq suratda keladigan bo'lsa, bu mol so'ygan odamnikidaqa, undan ham yaqinroq kelgan odam esa qo'y so'ygandaqa, undan ham yaqinroq bo'lgan odam tovuq so'ygandaqa, jumaga yaqin kelgan odamni tovuq hadiya qilgandaqa bo'ladi dedi. Undan ham kech qolsa, endi unda imom xutbaga chiqib qolgan bo'ladi, unda farishtalar nimalarni yozayotgan ro'yxatlarini bekitishadilar-da, keyin ular ham jumaga xutbasiga tenglashlikka o'tib ketishadi. Shuning uchun bu yerda buncha e'tibor, buncha aytaylik farishtalar tomonidan ham nima uchun bu narsalar? Nima uchun bunchalik darajada e'tibor qilinadi? Biz o'zimiz jumaga bunchalik e'tibor qilmaymiz. Ya'ni parvo qilmaymiz. Lekin Alloh taolo tomonidan nimaga bunchalik tayyorgarlik? Va bunchalik qiziqtirishligi, kelayotgan odamlarni ertaroq kelinglar, farishtalar o'sha yozib turadi sizlarni, yozgan odamlar albatta farishtalar ro'yxatiga tushgandan keyin keldi deb turib, yaxshi o'tirib ketadigan bo'lsa, butun ishlarga beriladigan mukofotlar beriladi har bir odamga. Shuncha farishtalarni bu sohada ishlatiladi bunday deganlar. Bu narsalar albatta Alloh taolo o'z biladigan hikmat sababli. Shuningdek, bizlarga bo'lgan targ'ib ertaroq kelinglar sizlar, Alloh taoloning e'tibor, bu e'tibor qilgan amallaridan juma namozi. Shuning uchun juma namozini inson tark etib bo'lmaydi. Bizda odat, ya'ni jumani xutbasiga yaqin kelishligimiz. To'g'ri, endi aytay, ishi bo'lsa tushunsa bo'ladi odamni. Lekin ishi bo'lmaydigan bo'lsa, bemalol vaqti bo'ladigan bo'lsa, jumaga shayton baribir insonga to'g'onoqlik qiladi-da, to'sqinlik qiladi. Kelmagin, bormagin deydi, hali bor deydi. Ajrdan, shuncha ajrdan uni mahrum qiladi. Biz bilmagan ajrlarni u biladi. Shuning uchun bizga to'sqinlik qiladi. Oldiroq bo'ladigan bo'lsa kelib o'tirib, Qur'on o'qib, zikr qilib, yoki bo'lmasa bironta bir suhbat boshqa narsalarga bo'lsa ularga quloq solib, xullas kalom masjidga kelib turib o'sha Alloh taolo bilan bir inson yolg'iz bo'lib qiladigan duolarni qilib o'tirishligi, bu albatta Alloh taolo bizdan istaydigan narsa. Bu inson vaqti bemalol bo'ladigan bo'lsa. Ishdagi bo'lgan odam, o'qishdagi bo'lgan odam albatta ishi o'qishni qilaveradi, lekin bekorchi bo'lgan odam albatta betga ertaroq kelganligi ma'qul bo'lar ekan. Keyin juma kuni, u kuni ham ba'zi savolda aytildi, ya'ni inson gapirishligi juma paytiga xutba qilayotgan vaqtda gapirishlik bu yaxshilik emas. Qaytariladi gapirishlikdan, insonni o'shuncha kelgandagi ajrlardan mahrum qilib qo'yishligi ham mumkin. Shuning uchun Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadisda keladiki, agar do'stingga juma kuni
imom xutba qilayotgan paytda jim o'tir deydigan bo'lsang ham bekor ish qilibsan degan. Ha, jim o'tir deydigan bo'lsang, gapirsang. Qo'l bilan ishora qilish mumkin, lekin gapirmagin. Sababi aytganimizdek, boshqalarni chalg'itmagin juma kuni. Sendan hech kim hech tomondan azor olmasin. Ya'ni kim juma kuni behuda ishlarni qilsa, chalg'ib, telefon o'ynab, boshqa qilib o'tiradigan bo'lsa, yoki odamlarni yelkalarini xatlab kelib azor berib keladigan bo'lsa, bu odam uchun go'yoki juma peshinday bo'libdi degan. Ya'ni juma ajridan mahrum bo'lib qoladi degan. Namozda ajri qoladi xolos, lekin juma ajri u odamdan ketib qoladi deb aytilgan ekan. Yana juma namozini tark qilib qo'ymaslik borasida o'kin aytib ham o'tdik. Ya'ni bir odamlar jumalarni tark qilishlikdan tiyilsinlar dedi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Ya'ni odamlar bo'lgan ekanda har zamonda payg'ambardek yashagan zamonda ham odamlar bo'lgan ekan jumaga kelmaydigan. Ha, endi odamlar qiziq. Vahiy tushib turibdi, ularni holidan xabardor qilib turibdi. Lekin inson tabiati ekanda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yashab o'tgan paytlarda qancha munofiqlar yashadi. Birgalikda ko'radi, birga yuradi, o'sha yerda birga ishtirok etadi. Kerak bo'lsa namozda ham, kerak bo'lsa jihodda ham, boshqasida ham birga ishtirok etadi. Lekin hidoyatdan benasib, iymondan benasib. Hatto payg'ambar bilan birga bo'lib yurgan paytda ham tashqi tomondan musulmonman deydi, lekin ichki tomondan islomni yoqtirmaydi. Shuning uchun Allohga hamd aytishlik kerak. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan odamlarni ham hammasi mu'min bo'lmagan. U kishining mo'jizalarini ko'rib turib ham iymon keltirmaganlar bo'lgan. Alloh taolo bizga juda ham katta ne'mat ato etdi. Bu iymon ne'matini. Shuning uchun Alloh taolo buni olib qo'yishligi ham mumkin. Agar biz unga noloyiq bo'ladigan bo'lsak. Alloh taolodan doim hidoyat so'rab turish kerak, iymonni bizdan ayirib qo'ymasin. Demak, jumalarni tark qilishlikdan tiyilsinlar dedi. Shuncha qiziqtiruv, shuncha ogohlantiruv, shuncha e'tibor bo'lib ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallam davrlarida katta-katta shaharlar o'sa ekan odamlar yo'qib ketadigan, bilinmay ketadigan. Kim keldi jumaga bilinmay ketadigan yo'q. Madina kichkinagina bir mahalla bo'lgan. Kattaligi bir mahalladek bo'lgan. U yerdagi odamlar hammasi bir-birini tanigan. Kim jumaga keldi, kelmadi, hammasi bilishgan, ko'rishgan. Lekin o'shanday bo'lsa ham kelmasdi deydi. Katta shahar bo'lib ali singib ketadigan bo'lsa-ku, hay, birov keldi, birov kelmadi bilinmaydi. Lekin o'shanday bo'lib turgan o'rinda ham o'sha xossatan munofiq bo'lgan odamlar kelishmasdi. Ba'zi e'tiborsiz bo'lgan musulmonlar ham bo'lsa kerakki, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ularni e'tibor qilib aytdi. Ha, munofiqlar bo'ladigan bo'lsa tushunarli edi. Lekin payg'ambar sollallohu alayhi musulmonlarni ham e'tibor qilib aytdi. Jumalarni tark qilishlikdan tiyilsinlar dedi bir odamlar. Yoki bo'lmasa Alloh taolo ularni qalbiga muhr bosib qo'yadi. Keyin ular g'ofillardan bo'lib qoladi. Ya'ni Allohdan uzoq bandalardan bo'lib qoladi. Sekin-sekin uzoqlashib turib butunlik chiqib ketishi ham mumkin. Shuning uchun qalbi g'ofil bo'lgan odam muhrlab qo'yadi Alloh taolo. Ancha-muncha narsadan ta'sirlanmaydigan, foydalanmaydigan shunaqa shunchalik imkoniyat yaratib bergandan keyin ham inson o'sha imkoniyatdan foydalanmasligi inson o'zini o'zi badnom qilishligiga ham sabab bo'lishi mumkin ekan. Boshqa bir hadislarda aytadi, kim juma namozini e'tiborsizlik qilib, yengil qarab 3 marta tark qiladigan bo'lsa, Alloh taolo uni qalbini muhrlab qo'yadi degan boshqa bir hadisda. Ha, demak jumaga Alloh taolo juma farz shuning uchun. Alohida boshqa namozlardan ko'ra jumani alohida farzligi bor. Jumaga demak inson to'g'ri ishda bo'lsa uzrli bu holat bo'lishi mumkin. O'qishda bo'lsa uzrli holati bo'lishi mumkin. Lekin uzr yo'qolgan paytda albatta inson shoshilishi kerak. Safarda bo'ladigan bo'lsa inson uzrli bo'ladi, juma unga farz bo'lmaydi. Lekin jumaga ro'para kelib qoladigan bo'lsa juma o'qiveradi. Shuning uchun jumani inson bee'tiborlik bilan tark qilmaslik kerak. Qancha odamlar jumaga bormaydi, juma bizga farz emas deydi. Bu qanday bo'ladi? Buncha aytilayotgan narsalar, hattoki o'shuning uchun bo'lsa kerakdi Alloh taolo qalbini muhrlab qo'yib undan keyin bilgan qantini yeb yuraveradi. Hattoki mana bir hadisda keladi,
juma kuni bomdodda o'qilishligi jamoat bilan o'qilishligi. Mana juma kuni mana bomdod namozini jamoat bilan birgalikda o'qidik. Bu Alloh taoloning huzurida eng afzal bo'lgan namoz, namozlarning eng afzali juma kuni jamoat bilan birgalikda bomdod namozini o'qishlik deb keladi. Ha, eng afzal bo'lgan namoz. Shuning uchun inson iloji boricha tark qilmaslik kerak. Bomdod namoziga har kuni kelganiga yetmaydi, chunki Alloh taolaning zimmasida bo'ladi. Ayniqsa juma kuni qo'shimcha yana insonga ajr mukofot bor ekanki, u odam Alloh taolaning huzuridagi eng afzal bo'lgan namoz ibodatini ado etdi. Demak, juma kunida bo'lgan alohida e'tiborlar yana juma kuniga Alloh taolo bir duoni ham yashirib qo'ydi. Duo ijobat bo'ladigan vaqtda. Inson doim duo ijobat bo'lishligini inson xohlaydi, qiladigan duosi bo'lsa. Shuni juma kuniga yashirgan. Buni olimlar, ya'ni payg'ambar ham aniq bir vaqtini aytmadilar. Mana paytda deb turib. O'sha hadislarni o'rganishlik oqibatida olimlar ikki xil xulosaga kelishgan. Birisi imom xutbaga chiqib, to namozni tugatgungacha bo'lgan paytdagi duosi, namoz ichidagi yoki bo'lmasa imom ikkita xutbaning o'rtasida turgan paytda, o'tirgan paytda qiladigan duosi yoki inson oxirida imom xutba qilgan paytda qiladigan duosi. Ya'ni o'sha qilinadigan duolar, ya'ni imom xutbaga chiqqandan to namoz tugatgungacha bo'lgan paytdagi qiladigan duosi o'sha ijobat ham deb aytiladi. Yoki ikkinchi to ko'proq bo'lgan toifadagi bo'lgan olimlar nimada asr namozidan keyingi bir soat borki, bir vaqt borki, o'sha paytda inson duo qiladigan bo'lsa, Alloh taolo ijobat qiladi deb aytiladi. Shuning uchun u paytda ham bu paytda ham inson g'animat bilib juma kuni o'sha asrdan keyin bo'lib ham asrda sal kechroq paytlarida alohida Alloh taoloni zikr qilib inson qo'ldan kelgancha hojatini Alloh taolodan so'raydigan bo'lsa, ajoyibmaski, o'sha ijobat vaqtiga to'g'ri kelib qolib inson duosi ijobat qilinsa. Shuning uchun juma kuniga alohida Alloh taolo fazilatlarni berdi. Shanbani qanaqa fazilati bor? Yakshanbani qanaqa fazilati bor? Lekin Alloh taolo ularni bizga emas, bizga esa Alloh taolo juma kunini fazilatini berdi. Alloh taolo bu ummatni yaxshi ko'rdi. Yaxshi ko'rishligi o'z sabablari shuncha. Chunki uni payg'ambarini boshqalardan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rdi. Bu ummat boshqalardan ko'ra payg'ambarga sodiqroq edi. Bu ummat boshqalardan ko'ra Alloh taologa ixlosliroq, fidokorroq. Shuning uchun bu narsadan o'zimiz suiiste'mol qilmaylik. Yahudlar hozir ham aytadi, xristianlar ham aytadi. Alloh taolo nahnu ahib abnaullohi va ahibbahu. Biz Alloh taoloni ba'zi farzandlarimiz, suygan bandalarimiz deydi. Alloh taolo aytadiki, "Farima yu'adibukum bidunubikum." Unda Alloh taolo sizlarni agar suyganlar bo'lsa, nimaga gunohinglar bilan azoblayapti bo'lmasa? Azoblaydi Alloh taolo deydi. Qaranglar, Alloh taolo ular da'vo qilyapti. "Nahnu abnaullohi va ahibbahu" deb aytganda, "Qul farima yu'adibukum bidunubikum, bal antum basharun mimman xalaq." Sizlarni Alloh taolo nega bo'lmasa azob gunohlaringiz bilan azoblaydi. Sizlar ham odamlarga o'xshagan bitta odamsizlar deydi. Bu degani Alloh taolo suygan bandasini azoblamaydi degan. Agar sizlar haqiqatdan suygan bandasi bo'lganingizlarda, sizlarni gunohingiz bilan Alloh taolo azoblamagan bo'lardi deydi. Shuning uchun inson Allohga suyumli banda bo'lishligi juda qiynam narsa emas. O'shanday bo'lsa insonning gunohlari mag'firat qilinishligi, Alloh taolo darajasini ko'tarishligi, eng suygan, yaxshi ko'rgan narsalarni berishligi mana inson ozgina qiladigan amaliga ham juda ham katta-katta ajrlarni berishligi bu narsa o'sha Alloh taolo suygan bandalarga nasib qiladi. Shu bilan birgalikda inson Alloh suygan bandasi bilan ya'ni azor berishlikdan ehtiyot bo'lsin. Man adali valiyan faqat azantuhu bil harb deydi. Kim meni do'stimga adovat qiladigan bo'lsa, dushmanlik qiladigan bo'lsa, unga o'zim dushmanlik qilaman deydi. Shuning uchun inson ehtiyot bo'lish kerak. Ya'ni o'zingni yaxshi bilganda boshqaga azor bermagin. Ayniqsa musulmon bo'lgan, biz bilgan bilmagan, ba'zi insonni o'ylaymiz, bu o'zimizdan past ko'ramiz, lekin Alloh bilan uni o'rtasi boshqacha yaqin bo'lishi mumkin. Biz bilmaymiz. Shuning uchun musulmonlar bilan gumonni yaxshi qilgan, u haqida inshaalloh gaplashib o'tarmiz keyin bu suhbatlarni birida, unga bir musulmonga azor bermak. Yani dunyodan inson iloji boricha Imom Buxoriy boshqalar aytgandek, Alloh taolo bironta bir bandaga zulm qilmagan holatda jonimni olishligini istardim deb Imom Buxoriy ham shu mazmunda aytgan gaplari ham bor. Ya'ni inson iloji boricha Alloh bilan aloqasini yaxshi qilib, bironta odamga, musulmon bo'lgan odamga ayniqsa zulm bermasdan,
bir tili bilan ham, boshqan bilan ham zulm bermasdan ketishligi u insonni najot topishligiga juda ham katta garov kafolat bo'ladi bu narsa. Alloh taolo gunohlarimizni mag'firat qilsin, xato kamchiliklarimizni kechirsin, qilayotgan ibodatlarimizni dargohida qabul qilsin, Alloh taolo o'zi suygan bandalardan qilsin. Bu juma kundagi bo'lgan hislatlar, fazilatlardan ham Alloh taolo foydalanadigan bandalardan qilsin. Bu dunyoda ham Alloh taolo shu qilayotgan ibodatlarimizni ajr mukofotlardan nasibador qilsin. Oxiratda esa kattaroq mukofotlarni Alloh taolo berishligini so'raymiz. Alloh taoloning marhamati juda ham keng. Biz tasavvur qilganimizdan darajada Alloh taoloning marhamatlari ortiq buyuk. Faqatgina Alloh taologa bizni intilishligimiz, bizni haqiqatan ixlos bilan qiladigan ibodatlarimiz Alloh taologa bizlarni suyumli bandalardan qilishligiga sabab bo'ladi. O'shanday bandalardan Alloh taolo qilishligini so'rab qolamiz. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته